alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh bugungi kunda xalqimiz orasida ishoriy sabboba qanday amal uni qanday qilish kerak degan savollarni takror takror eshitib turamiz ishoriy sabboba qilishlik sunnat amal ekanligi to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ko'plab hadis shariflar vorid bo'lgan hanafiy mazhabimizni mo'tabar manbalardan ibn obidin rahmatulloh alayhini raddul muxtor kitoblarida abdulhay Umdatul Qori kitoblarida va badois sanoiy kitoblarida va ko'plab manbalarimizda bu hadis shariflarni zikr qilingan va bu amal mazhabimizda sunnat ekanligi zikr etilgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan abdulloh ibn umar roziyallohu anhu rivoyat qiladilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qachonki namozda o'tirsalar tashahhud o'qir edilar o'ng kaftlari o'ng tizzalarini ustida chap kaftlari chap tizzalarini ustida turar edi va qachonki tashahhudda ishora barmoqlari bilan ko'rsatgich barmoqlarini ko'tarib ishora qilar edilar deb rivoyat qildilar bu sahih hadis bo'lib hazrat abdulloh ibn umar roziyallohu anhu o'zlari ham xuddi shunday qilar edilar va man payg'ambar alayhissalomdan eshitganman ishora qilishlik shaytonga temirdan ham qattiqroqdir deganlarini deb rivoyat qiladilar demak ishora namozda ishora saboba qiladigan odam tashahhudga o'tirgan vaqtida o'ng tizzasini ustiga o'ng kaftini qo'yadi chap tizzasini ustiga chap kaftini qo'yadi va tashahhudni ashhadu an la degan iborasiga yetib kelganda ko'rsatgich barmog'i bilan ko'tarib ishora qiladi illalloh deganda de, ko'rsatgich barmog'ini yani tushiradi mana shu sunnatga muvofiq ado etilgani bo'ladi va ba'zida tashahhudni avvalidan qo'lini qimillatayotgan yoyinki bir necha barmoqlarini qimillatib harakat qilayotgan kishilarni ko'rib qolamiz bu durust emas ishora sabboba qilinishlikda de, demak ko'rsatgich barmoqlarni ko'tarishlik ishora bo'ladi va ana shu qolgan barmoqlarni kichik barmoq nomsiz barmoq o'rta barmoq va bosh barmoqlarni yig'ishtirishlik ham hadis sharifda rivoyat qilingan bu ishori sabbobi deb nomlanadi e, Mashab boshimiz imom azam rahmatulloh alayh va u kishining ikki buyuk shogirdlari imom abu yusuf va imom muhammadlar va imom shofiy va imom molik ahmad ibn hamballarni mazhablarida ham ishoriy sabboba qilishlik sunnat amal hisoblanadi xulosa qilib aytadigan bo'lsak buni qiladigan odam albatta sunnatni ijro etgan bo'lib savobini oladi va hadis shariflarni rivoyati yetib kelmagan namozxonlar ishoriy sabobini qilishmasa ularga hech qachon malomat qilishlik durs lozim bo'lmaydi ya'ni ularni malomat qilinmaydi